Ustoz, Ha, bu yerga keldingmi? nimadas? Geometriya. Yo'q, kerak emas. Ne kerak emas do'stsan geometriya? Ha? Ne kerak emas do'stsan? Geometriya men hayotim kerak bo'lmaydi. Tasavvur qil, uyingda ustal ishlayapti. Sani gipsi kartonni uxlatyapti metrni. Sen geometriyani bilsang, ustalar seni uxlatib ketmaydi. Men uyimda usta ishlatmayman, ustoz, yangi uy sotib olaman. O'zi hamma yo'q 3 bosyapti. Yana kech qolasan dars. 3 bosyapti? Ha? Yoshi nechida? 33da. Mashinangiz nomeri nechi? 33 jenter. O'zingizdan hamma yo'q 3 bosyapti ekan. Mo'min, Ha, ustoz. bekorda ko'rsan darsdan kelib qolganim yo'q. Yaxshi odamsizlar. O'yingni ham taniyman, adingni ham taniyman. Yaxshi oilasizlar. Darsga ne kech kelasan, qo'qni ketasan bilmayman-ku, lekin hamma narsani o'zi joyiga qo'yib qo'yishim. Hammasi o'z maqsadiga. Ustoz. Mana shu gapingizni hurmat etib chakka olmasa bo'lmaydi. To'xta.